Birinchi okeanda o'tkaziladigan sport mashg'ulotlarining chempionati ham birinchi marotaba aynan shu yerda bo'lib o'tgan. Mushuklardan kattaroq bo'lgan kalamushlarni shu yerda uchratishingiz mumkin. Ular bu yerda odamlardan ham qo'rqishmaydi, bemalol katta xolasini uyda yurgandek yurishadi. Madaniyatga, tarbiyaga umuman to'g'ri kelmaydi. Lekin ba'zida bunday qoidalarni buzib turish menimcha yomon bo'lmaydi. Masalan, hozir ketdik. Dunyoda eng toza suvlardan birini ichishingiz mumkin. Bu ham odam uchun, bu esa maxsus kuchuklar uchun. Uylarni tomlarida parkovka uchun maxsus joy yaratishgan. Ya'ni mana uy bo'ladigan bo'lsa, uy pastda albatta joylashgan. Bu yerda mashina kirib keladi va bemalol mashinasini shu yerda parkovka qilsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, bu yerda ko'proq aynan hauslar, hovli uylar va o'rtacha har bir uyni narxi 20 million dollar. Mana rahmatli oyim Ranoxon shundaydir dedilar. Yaxshi niyat yarim korova. İkide yaşın et, selve karova. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va dunyoning eng chiroyli kurort shaharlaridan biri bo'lmoq Corona del Marga xush kelibsizlar. Bu joyni men juda ham yaxshi ko'raman. Kaliforniyaning shundoqqina eng chiroyli joylaridan birida joylashgan. Corona del Mar ispaniyaliklar topgan nom va qolaversa aynan bu joyga birinchi bo'lib ispaniyaliklar kelgan. Nima uchun aynan bu shahar surfing kabi sport turini ona vatanlaridan biri deb hisoblanadi? Nima uchun aynan birinchi marotaba surfingistlar o'z doskasini shu yerda ishlatishgan va shundan keyin u dunyo tarixiga kirgan. Qolaversa bu yerdagi uylarning narx-navosi va siz uzoqdan ko'rib turgan kemalar hozirga qadar ular turib nimani kutishyapti va nima uchun aynan o'sha kemalar bu yerda turganligi uchun Amerikaning iqtisodiyotiga bu juda ham katta minus. Qolaversa aynan shu yerdagi uylarning ustida nima uchun tomni o'rniga mashinalarni parkovka qilish uchun maxsus joylar bor. Ularni hammasini ushbu video orqali birgalikda bilib olamiz, lekin sizlardan iltimos. Hozirdan bitta like bosib qo'yamiz va kanalimga megadir ko'pchilik haligacha obuna bo'lmagan. Shundoqqina videoni ko'rishadi, quruqdan-quruq chiqib ketishadi. Shuning uchun iltimos, hozirning o'zida like bosib qo'yamiz, bitta chiroyli izoh yozib qo'yamiz va kanalga obuna bo'lamiz. Ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Corona del Mar shahri o'z nomini ispaniyaliklardan olgan. 1904-yilda ushbu shahar Tinch okeani qirg'oqlarida demak ochilgan edi va bu yerga butun dunyodan turistlar kelib mazza qilib dam olishardi. Nima uchun? Chunki eng chiroyli va eng toza plyajlardan biri aynan shu yer. Corona del Mar. Agarda tarjima qiladigan bo'lsak, ispan tilidan o'zbek tiliga dengizni toji deb tarjima qilsak bo'ladi. Ya'ni Corona Moria. Nima uchun? Chunki buni hali aytib o'tganimdek, plyajlar nihoyatda toza. O'zi butun AQShda 12 ta eng toza va eng chiroyli plyajlar bor. Ularning ko'pchiligi shu yerda, Kaliforniyada joylashgan, ya'ni buni oldin Laguna Beach demaslar ko'rsatganman, Orange County'da va albatta Floridadagi, Miami'dagi plyajlar va albatta Gavayidagi. Gavayi shtatidagi. Bu yerni, demak, plyaji Amerikaning eng chiroyli va eng toza plyajlarining top 12-siga kiradi. Nimaga top 12-ga? Birinchi, ikkinchi, uchinchi emas. Chunki bu yerga agar kelib dam oladigan bo'lsangiz, faqat yozda dam olasiz xolos. Bu yerda hozir masalan qish dam olishingiz mumkin, lekin cho'mila olmaysiz. Suv nihoyatda sovuq. Mana shu siz ko'rib turgan Tinch okeani nihoyatda sovuq. Miami'ga borsangiz, ya'ni Floridaga, qolaversa Gavayiga borsangiz, xohlagan paytda qishda bo'ladimi, kuzda bo'ladimi, bahorda bo'ladimi, bemalol plyajda cho'milishingiz mumkin. Shuning uchun ham Corona del Mardagi plyaj nihoyatda toza, lekin eng zo'r emas Amerikada. Demak, agarda tarix nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, bu yerda 1925-yilda surfingistlar yig'ilib, mazza qilib, demak, o'sha o'z doskalarini qo'yib, surfinglarda, demak, surfing sportini shu yerda rivojlantirishga harakat qilishgan. Ularning ichida bir odam bor edi. Gertsik bo'lgan odam, Gertsik Kohonamaku degan odam bo'lgan. O'sha odam
bu yerda o'z o'sha shurfingistlarning doskasida maza qilib yurgan paytda o'sha siz ko'rib turgan joyda mana shu kema o'tgan va shu kema og'darilib tushgan va o'sha yerdagi odamlarni qutqarish uchun gersik borib ularga yordam bergan va ko'plab odamlarni demak qutqarib qolgan edi. Qolaversa dunyoning eng birinchi Tinch okeanida o'tkaziladigan sport mashg'ulotlarining chempionati ham birinchi marotaba aynan shu yerda bo'lib o'tgan. Ushbu video sizlarga yoqyaptimi? Hozirdan yana bir bor like bosib qo'yamiz va ushbu videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Mana shunday chaykalarni bezovta qilish bu albatta madaniyatga, tarbiyaga umuman to'g'ri kelmaydi. Lekin ba'zida bunday qoidalarni buzib turish menimcha yomon bo'lmaydi. Masalan, hozir ketdik. Akiyan kirib ketishimga sabab qoldi. Mana shunday videoni tomosha qilishda davom etamiz. Siz ko'rib turgan o'sha juda ham katta kemalar Xitoydan, Turkiyadan kelishgan. Bular juda ham ko'p tarzda hozir katta navbat bo'lib turishdi. Va Amerikaga kirib borish portlardan biri mana shu shahar hisoblanadi, chunki Newport Beach aynan shu yerda joylashgan. Pandemiya sababli xodimlar nihoyatda kam. Shuning uchun bu kemalar hozirda juda katta navbatda turishibdi. Hech qachon bunaqa krizis bo'lmagan edi. Hozirda esa aynan pandemiya natijasida mana shunday krizis paydo bo'lgan. Endi har bir kemaga ba'zida haftalab kutishadi o'z navbatini va bu juda qiyin jarayon aynan o'sha yerdan kelayotgan yukchilar uchun. Lekin bu yerda Amerikadagi trakchilar uchun bu hozircha juda ham yaxshi biznes uchun imkoniyat. Endi hamma uchun har xil bo'ladi deb bunaqa krizis vaziyatlari. Umid qilaman, bunday krizislar tezroq tugaydi, pandemiya tezroq yo'qoladi, trakchilarimiz esa sog' bo'lishadi. Har bir borgan shaharimga men hamisha o'zimni maxfiy eng sevimli joyim qilib olaman-da. Va Corona del Mar'ni eng yaxshi ko'rgan joyim aynan shu joy. Mana shu tog'liga chiqqan paytingizda xuddi boshqa sayyoraga kelib qolgandek o'zingizni his qilasiz. Xuddi bir oyda yurgandek his qilishingiz mumkin o'zingizni, chunki mana shunday toshlar bu hammasi tabiiy va hammasini shu yerda tabiat o'zi yaratgan. Bularni chetida mana shundoqini soatlab o'tirishim mumkin. Lekin bu lazzatni faqatgina men kunduzi his qilishim mumkin xolos. Qadrli do'stlar, agar xudo xolasa, sizlarni ham yo'linglar shu yerga tushib qolsa, ya'ni Corona del Mar shahriga, Kaliforniya shtati, bu yerga men sevgan joyga agar kelmoqchi bo'lsangiz, bemalol kelishingiz mumkin. Faqatgina kechqurun emas, chunki agarda kechqurun keladigan bo'lsangiz, bu yerda haqiqiy kalamushlardan iborat bo'lgan zooparkni ko'rishingiz mumkin. Mushuklardan kattaroq bo'lgan kalamushlarni shu yerda uchratishingiz mumkin. Ular bu yerda odamlardan ham qo'rqishmaydi, bemalol katta xolasini uyda yurganday yurishadi. Shuning uchun agarda shu yerga kelgan paytingizda mana shu tog'larga chiqadigan bo'lsangiz, kechqurun bu narsani qilmanglar, undan ko'ra kunduz ko'ra. Mana shunday gaplar. Qadrli do'stlar, 10 yil oldin shu yerda Kaliforniyada Corona del Mar shaharining hokimiyati nafaqatgina odamlar uchun, balki kuchuklar uchun maxsus suv ichishga o'rnatilgan mana shunday joylarni yaratishgan edi. Demak, odam bemalol chanqagan paytda bu yerdan suv ichadi, ularning kuchugi esa mana shu yerdan suv ichadi. Mana yangi do'stlar bilan tanishib olasizlar degan umiddaman. Bu Finn, bu esa Lucy. Hi, so nice. You so yes. For their bottles. Aha, this for the bottles. Aha. You fill the bottle, uh-huh, and then you go for a run. Oh, nice. It's for people, and that is for dogs. People, dogs. Yeah. Good. Demak, bu yerda bemalol butilkani qo'ygan payt, butilkani qo'yib, dunyoda eng toza suvlardan birini ichishingiz mumkin. Bu ham odam uchun, a bu esa maxsus kuchuklar uchun. Sizlarga o'zi husky kuchugi yoqadimi yoki yo'qmi? Menga husky juda ham yoqadi. Bu shirintoyligini qaranglar. Mana shirintoyligini mana. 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 Very nice to meet you. He's a sweet boy. Very sweet. Bepul tarzda mana shunday maxsus uskunalarni nafaqatgina odamlar uchun, balki mana shunday kuchuklar uchun shahar hokimiyati yaratib qo'ygan edi. Menimcha ba'zi bir shahar hokimiyatlari namuna olsa bo'ladi. Mana shunday gaplar. Biz videoni davom ettiramiz. Kaliforniyada xuddi Nyu-Yorkka o'xshab bir xil muammo bor. Bu parkovka masalasi. Mashinalar juda ham ko'p, lekin parkovka uchun joy deyarli yo'q. Shuning uchun biz turgan Corona del Mar shahrini
aholisi bu muammoga shunday chek qo'yishgan. Uylarni tomlarida parkovka uchun maxsus joy yaratishgan. Ya'ni mana uy bo'ladigan bo'lsa, uy pastda albatta joylashgan. Bu yerda mashina kirib keladi va bemalol mashinasini shu yerda parkovka qilsa bo'ladi. Narigi uyga e'tibor beringlar. Bu yoqda ham xuddi shunday. Uy pastda joylashgan, lekin parkovka tomdi ustida. Marhamat. Uylarni narxi albatta qimmat. Buni oldin sizlarga maxsus video qilganimda Nyu-Yorkda, Manhattanda bir xonali uy minimum 2-2.5 million dollar turadi. Bu yerda narxlar sal boshqacha. Ko'rib turibsizlar, bu yerda ko'proq aynan house'lar, hovli uylar va o'rtacha har bir uyni narxi 20 million dollar va solig'i shunga yarasha. Ba'zi bir uylar shunchalik qimmatki, ularni solig'i har oyi ushbu uyni narxidan 10% tarzida to'lanadi. Ya'ni bu yerda uy sotib olish uchun ko'plab amerikaliklar uchun va dunyoning eng boy odamlari uchun bu faqatgina avtoritet. Ha, qayerda uying bor? Corona del Marda. Bu yerda ko'pchilik yashamaydi. Bu yerdagi 3-chi yoki 4-chi uy. Bu yerdagi uylar boy odamlarni kolleksiyasi uchun maxsus uylar deb hisoblanadi. Kamdan kam odamlar bu yerda yashashadi, chunki hayot o'ta qimmat va bu yerda yashaydigan odamlarni alohida o'zlarini asosiy uylari bor. Lekin 20 million dollarga bitta uy menimcha yomon emas. Mana shunaqa gaplar. Mana rahmatli oyim Maradoxon shundaydirdilar. Yaxshi niyat yarim korova. Ikkita yaxshi niyat celaya korova. Qadrli do'stlar, yaxshi niyat qilamiz va kelajakda xudo xolisa siz ham Amerikaga kelgan paytingizda albatta Kaliforniyani mana shu ajoyib men eng yaxshi ko'rgan shahrimga, ya'ni Coron del Mar'ga kelasiz degan umiddaman. Chunki bu yerda nafaqatgina juda chiroyli okean, toza plyaj, balki juda ham ko'yni ochiq xalq shu yerda. Menga juda ham bu yerdagi odamlar yoqadi. Mana shunday gaplar. Ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman va agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times. U yerda siz ijodimi ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv, senzurasiz bo'lgan suhbatlarni ko'rishingiz mumkin. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Agarda ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, hozircha bu xizmat bepul. Demak, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shunaqa bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Kaliforniyaning eng go'zal shaharlaridan biri bo'lmoq Coron del Mar shahrida ko'rishganda. Ko'rishguncha.